Bugün Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasida Samarqand viloyatiga jamoat tartibini saqlash hamda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadida xizmatga jalb etilgan Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi sohaviy xizmatlari xodimlari bilan o'quv mashg'uloti tashkil etildi. Mashg'ulotda xodimlarning bo'yi, vazni, jangovar tayyorgarligi, xorijiy tillarni bilish darajasiga alohida e'tibor qaratildi. Jangovar va jismoniy tayyorgarlik holati hamda kasb mahoratini oshirish, yurish-turish, saf elementlarini bajarishi hamda xizmat kiyimini kiyish qoidalariga rioya qilishi, maxsus vositalar, qo'l kishani, elektroshoker, rezina tayoq qo'llash tartibi, aloqa vositalaridan foydalanish tartibi, kuzatuv mobaynida avtotransport vositalarini boshqarish, yo'l harakatini tartibga solish, xizmat itlaridan foydalanish, shubhali narsa va buyumlarni aniqlaganda harakatlanish tartibi hamda fuqarolar bilan xush muomalada bo'lishi, chet tilida asosiy so'zlashuv va iboralarni bilishi, xizmat jarayonida fuqarolar tomonidan noqonuniy xatti-harakatlar sodir etilganda ularni oldini olish va bartaraf etish borasida malakali mutaxassislar tomonidan tushuntirish ishlari olib borildi. Mashg'ulot davomida mas'ullarga viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Abduvohid Ismoilov tomonidan o'quv mashg'uloti davomida aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish borasida tegishli topshiriqlar berildi. Ko'rsatma talablaridan kelib chiqib, har bir xodimdan biriktirilgan hududida jamoat tartibini saqlash hamda xavfsizlikni ta'minlash, o'zlariga biriktirilgan uchastkalarda xizmatni o'tash davomida berilgan vazifalarni sidqidildan bajarishda shaxdan bo'lishlikka chorladi.